Şahsatiler ulardı. Dar. Nereden bul beni? Korkup olma. Yeter de bulduk. This is more important than you look. You know that. Please, can't you? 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 Little sister. Caitlin. Go. Go. You go. Çekereki yetip geldiğin rahı da. Uyan ya paç get almaysan. Doktor. Dektör canı var. Bu sihirini işe saldı. Kaldırıp tekez garnizonga qayt. Ralga. Janobi oliylarga ayt. Rohiba chegaradan o'tib ket. Xo'p bo'ladi. Siz cho'g'ing ortimdan yuring. Xo'p bo'ladi. Ayni paytida keldik. Mani paytida. Ko'prikda birinchi bo'lib sinovdan o'tkazasan.
Korkma, umuş bahkem. Ben korkma yapma. Neyini korku yapsın? Albatta. Akıllı sigir sinirmeken köprükten ötmeydi. Çocuğun canavar. Benim için neyin yeni havatırlanışık esas yok. Rahmat Richard. Rahmat. Batı yengesi alamaydı. Unutma. Gerçekten hata filasam bu olay. Bu hafli kız. Dört bir erkek bitti yolda karşı çıktınlar mı? Hafli de sizler ne hiç gerek? Bu hükümdekini tasavvur hem kul olmaysan. Bu senin oluşu yiyemez. Hafliyini işler. Bu yenge bana hala. Hiç kayakta. Ehtiyat bol. Seni kusmalışke yol koyma. Together, jaw together. Confessor. Kolun iyice rahatlanıp da. Yürü, seni otamla aldık oğlu barına. Cerahatini böyle koyamız. No, doğru iş kıldın mı? Yok. Şunçaki... Menge politik ilişkilerge örgeme yeme. Geçir. Hiç kız yok. Geçişim gerek. Kayırdı. Bir adamı tapışım gerek. Kim ne? Belki yardımın peki. Ben daha hava tırlanma. Uzun neyple olamam.
Nega ular seni ta'qib qilishdi? Har doim ko'p savol berasan. Hayotingni asrab qoldim axir. Hech bo'lmasa nima bo'lganini tushuntir. Aslida men seni qutqarib qoldim. When you touched that man, what did you do? Unga nima qilding? Hey. You want to know what did you bring him up to me? Try and find him then, you'll find out. Bilib olasan. Qurolni tashlang. Sizga aytyapman, tashlang. Kim siz ki buyruq berasiz? Maslahatchini qo'riqlash xizmati. Men o'sha xizmatdanman. Bularsam. Endi bu yerda nima bo'lganini gapirib bering. Maslahatchi deganingiz shu viloyatni boshqaradimi? Ha. Yes. Then I will tell you. Bu nima bo'lganini unga gapirib beraman. My name is Raisin Fane. Mening ismim Raisin Fane. Dahara qurolli kuchlarining qo'mondoniman. Dahara? But that's Axir u men o'rta yerdan keldim. Yana qanaqa yerdagi aytib bermoqchi? Forgive for our skepticism, but no one's crossed the boundary in hundreds of years. The woman I'm pursuing found a way. I followed her. How? She is a witch. Come on, sir. Okay. Yes, sir. Anna, someday. There. Oh, come on. İkide yürüşten gel mağlubsan. Ota? Ana yürüş senden. Hazır seni mat kılaman da ki. Ota? Son. Oğlum. What is it? Ne bakayım? What's happening? Ne oldu? Her magic is more powerful. Siz öyle geldiğinizden ham kuşuluyorak. She used it to cross the territory, and she had help bu yerde yordam ko'rsatishdi. Siznikilardan kimdir yordam berdi. He was worried this. Bo'ynida mana bu bor edi. Bu narsa sizga tanishmi? It belongs to my brother. A poison that I've never seen before. Bu narsani ko'rmagandim. Bu qizning qo'lida nur sochuvchi narsa bor edi. Ana u yigitni nima qo'yga solganini ko'rsangiz edi. Bu sehr, to'g'rimi? Ha. There's no magic. Axir bu tomonda sehr yo'q-ku. O'sha qiz va taqchilar o'rta yerdan kelishgan. Bunun ilacı yok. Ben ahbap bu kılın kelimeyle deyip öylegendim. Bana da küçük bir Richard. Seni yaşlı konuştu bile sana. Elbette o da. Ota, o oşa, qoyadan yetilip çıkan cengçi. Sen qoçin gerek, hazırak. Ota, ahır. Hiç olmazdan kete kalın. Şimdi Michael'a gülen çayız hem var ki. Bunlar yordam verişedi. Tezrak ket. Ayakka. Bula tırkın gel, Zed'ni tak. Yeste eligen çalın mı? Zed hamasını çütürüp berede. Ben yuvar gelim de ayısın, uzuz şunadı. Bana bak. Richard. Richard. Geçin gerek. Hazırak.
Buni nonushtadan beri ko'rganim yo'q. Ertalab ko'prik qurgani ketayotganini aytgandi. Undan keyin qaytmaganiga ishonchingiz komilmi? Balki shohshaba to'plagani ketganingizni kelgandir. Uydan chiqqanim yo'q. Qo'mondan Payne bilan uni qidiringlar. Richardga biror gap bo'lgan bo'lsa yordam bermoqchiman. Turli joyda qidirish kerak bo'lsa. Siz shu yerda qolganingiz ma'qul. U yana qaytib qolishi mumkin. Sarosimada ham bo'lishi ham mumkin. Yoki undan battar. Bu nima deganingiz? Jodugar uni o'ziga bo'ysundirib olishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, uni esini kiritib qo'yish uchun ota kerak bo'ladi. Har ehtimolga qarshi odamlaringizni qoldiring. Chase, tashqarida ikkita odam qoldir. Qolganlarni janubiy ko'prikka boshlab bor. Nimalar bo'lyapti? Michael, nega o'rta yerlik kelgin degan laqqa ishondingiz? Chunki Richard doim o'ylamay ish qiladi. U doim shunaqa bo'lgan. Bolaligidanoq. Siz doim uni himoya qilib kelgansiz. U meni o'g'lim. Seni ukang iltimos, Michael. Unga ozor berishlarga yo'l qo'yma. Shu yerda qoling. Agar kelib qolsa, meni oldimga olib boring. Aslida nima bo'lganini aniqlaymiz. Yomonlik alomati Klara. Sharq tomondan shoh shaklidagi bulut kelyapti. Bir oy kechki ovqat yemaslikdan garov o'ynayman, u kulfat olib keladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Xavotirlanma, Klara. Seni hech qachon pishirib yemayman. Yordamingizga muhtojman, janob sehrgar. Men buyuk sehrgar Zedikus Zarengirdan yordam so'rayman. Yo, yo, yo. Sen meni kim bilandir adashtiryapsan? Aqiqa yo'q. Sizni topishimga yordam berishdi. Hamay. Yaxshi yashayotgandim. 20 yil tinch osuda hayot kechirdim. Vaqt bo'ldi. Menga istoparni ko'rsating. Sen? Romandatos Acaciatos Concora Ergenatum Lepidorima Daturam Carantos Obligatos Ismadan xalos bo'ldi. Endi meni Kristoferni oldiga olib boring. U shu yerda. Shumi? U axir nima? Yoqmadimi? Kristoferni so'ragandingiz? Mana u, agar u senga to'g'ri kelmasa, menga bo'laveradi. Sen o'zingga boshqasini topib ola qol. Nimalar deyapsizlar? Unga aytmaganmisiz? Unga ustozlik qilishingiz kerak edi-ku. Tayyorlashingiz kerak edi. 20 yil nima bilan shug'ullandingiz? Uning chuvalchilik qilishini tomosha qildim. Olma o'g'irlashini, bo'stloq shilishini kuzatdim. Qalbi buyurgan ishni qilsin dedim. Bu yerga yetib kelish uchun opam jonini qurbon qildi. Bu kitobni Mustafa'ya yetkazish uchun ne mashaqqat cheksam, u chuvalchang kutib yuribdimi? Buyuk insonlar avvaliga oddiy odam bo'lishgan. U oddiy odamga yashayotgan paytda uning so'nggi ming yillikdagi haqiqiy Mustafa ekanini aytishgan. Vaqt topmadingizmi? U uning taqdiriga bitilgan. Sen kim bo'libsan ki uni taqdirini belgilaysan? Mening gaplarim emas. Shunday bashorat qiling. O'sha bashoratga tupurdim. Uni bu yerga olib kelganimda yo'q, bashorat buzilgan edi. Sen esa chegaradan o'tish orqali go'yo hammaga istofar bu yerda deb jar solgandek bo'lding. Yetar, nima haqida gaplashyapsizlar? Istofar deganingiz o'zi kim?
Agar siz bashoratga qarshi chiqib, uning tinch hayot kechirishiga ishongan ekansiz, nega shu paytgacha uning yonida bo'ldingiz? Unga haqiqatni ayting. Uning kim ekanligini tushuntiring. Avval Darkin Rally degan odam haqida gapirib beraman. U yovuzni odam deyishga ham tili bormaydi. U insoniyat orzularini barbod qilishni o'ziga maqsad qilib olgan. 23 yil muqaddam bir bashoratchi o'lim to'shagida yotganda yovuzlikning yildizini qurituvchi istofar dunyoga kelishini bashorat qilgan edi. U tug'ildi. Istopar yovuzlik otasi Dar generalni topib o'ldirishi bashorat qilindi. Bashoratchi so'nggi nafasida Istopar tug'ilajak shaharni nomini aytdi. Ral u yerga qotillarni yubordi. Ular bir kechada Brennidon shahridagi barcha yangi tug'ilgan go'daklarni o'ldirishdi. Bittasi tirik qoldi. Onang o'sha qirg'in paytida seni dunyoga keltirdi. U yosh va nimjon edi. Seni onangni qo'lidan olganimda u hali tirik edi. U seni o'pib, haqqingga duo qildi. Onam 10 yoshimda dunyodan o'tgan. Shu yerda, Hartlandda. Sen onam deb aytayotgan ayol seni o'z farzandi deb ko'rib parvarish qildi, lekin u seni dunyoga keltirmagan. Tun qorong'usida seni ko'tarib chegaradan o'tdim. Bir necha hafta izlanib, qidirib chuqur mulohaza qildim va butun dunyoda George va Mary Seyferdan mehribon odamlar yo'qligini tushundim. Ular seni o'z farzandidek qabul qilishdi. Ming yil yashasam ham bundan oqilona ish qilmagan bo'lar edim. Unda, agar shu ertakka ishonadigan bo'lsak, meni otam kim? Bilmayman. Modoniki ota-onam bilan tanish ekansiz. Nega bizdan xabar olmasdingiz? Nega? Terishetdan kuzatganman. Senga juda yaqin borishdan ehtiyot bo'lganman, chunki Darkin Ral mabodo meni topgudek bo'lsa, men orqali seni ham payqashim mumkin edi. Ana shunday paytda rohibalar yordamga keladi. Rohibalar? Qadimiy ayollar maxfiy jamoasi. Biz har qanday sharoitda haqiqatni izlab topishga qasam ichganmiz. Agar istopar dunyoga kelsa, uni himoya qilish uchun jonimizni fido qilamiz. Mening ismim Kelin. Ertalab tahdid qilganim uchun kechir. Sen chindan ham hayotimni asrab qolding. Senga mana buni topshirish uchun keldim. Bu kitob? Bu oddiy kitob emas. Bu muqaddas sharpalar kitobi. Qadim zamonlarda yozilgan. Minglab yillar mobaynida Eydin Brildagi sehrgarlar qo'rg'onida saqlangan. Lekin bir oy muqaddam Darkin Rav qo'shini mudofani yorib o'tib, uni o'g'irlashga urinishdi. Nega? Chunki kitobda hukmdorlik sirlari yashiringan. Agar Darkin Rav uni qo'lga kiritsa, butun dunyoni o'ziga bo'ysundirib oladi. Barchamiz uning qullariga aylanamiz. Bashoratda aytilishicha, istopar Ralni yengish uchun shu kitobdan foydalanar ekan. O'qib ko'r. Uh,
Belki sizin istafaringiz bu tilni tushunar, lekin men emas. Urinib ko'r. Muqaddas sharpalar kitobidagi so'zlarning shinligini faqat rohib bilsa oladi. Qanaqasiga? Chunki sen haqiqiy istoparsan. Shobing zo'r ekan. Menga ham shunaqasidan kerak. Qayerdan olgansan? Janubdagi savdogar ayoldan. Nima bor ekan? U yoqda Richardning izlari ko'rinmayapti. Ikkiga ajralamiz. Shunda tezroq topamiz. Unga qilishni bering. Maqomga tayinlang. Qanaqa qilich? Bu haqiqat qilichi. Begonaning qo'lida bu shunchaki po'lat bo'lagi. Lekin istoparning qo'lida u jovuzlikka qarshi qurolga aylanadi. Uning yordamida Darkinrarni o'ldiradi. Hech kimni o'ldirmayman. Sizni umuman tanimayman. Bu men uchun quruq tomosha. Men istopar emasman. Menga kitob ham, qilish ham kerak emas. Tinchlan, bodam. Men sizning botangiz emasman. Mening otam George Cypher. Agar gapingiz rost bo'lganida, otam menga bu haqda aytgan bo'lardi. To'xta. Ketaversin. Nima? U o'zi haqiqatni aniqlash kerak. Ungacha istopar maqomiga tayinlanmaydi. Baş maslahatchiga Northfield'da yordamchi kuch kerak ekan. Buyrug'ini sizga yetkazgan shuni tayinladi. O'g'ling qayerdaligini ayt. Nima edi u?
Gar. U o'ljasini topish uchun qonli pashalarni ishga soladi. Chegara orqali darani askarlardan boshqalar ham o'tgan ko'rinadi. Uni nima bilan o'ldirdingiz? Sehrli olov bilan. Eski hunarimni ishga solaman deb o'ylamagandim. Qayerga ketyapsan? Otam topishim kerak. Unga biror korxona bo'lishdan qo'rqyapman. Sen bilan birga boramiz. Yo'q. Mendan nari yuringlar. Ikkovingiz ham. Kitob bilan qilich unda qoldi-ku. O'zing ishini xohlamaganmiding? Sizni olib chiqaman. Kimning ishi bu? Qaralik. Rensi Fein. Sizni Zedni oldiga olib boramiz. U yordam beradi. Yo'q. Fein seni u yerda qidiradi. Zedning yoniga qaytib borma. Zed aytdiki. Siz meni otam emas ekansiz. Albatta otangman. U aldagan ekanda. Yo'q. Uning hamma gaplari to'g'ri. Lekin doim sening otang bo'lib qolaman. Richard. Kutni sezib keldik. Nima bo'ldi? Otam o'ldi. Jodugar seni majbur qildimi? Michael, nahotki shunga ishongan bo'lsang, nimaga ishonishdan bilmayman. Fein seni o'ldiradi. Yo'q, u hech bilan seni qidirgani ketgan. Demak, qaytib kelibdi. Bu qilishni qayerdan olding? Richard, qayerda eding? Sendan so'rayapman. Michael, u bizni, otamizni o'ldirdi. Otamiz emas, mening otam. Sen bilarmiding? Nega menga aytmaganding? Otam aytmaslikka qasam ichtirganda. Lekin endi u yo'q. Men qayerda tug'ilganimni aytganmidi? Yo'q. Lekin endi qiziqib qoldim. Buni aniqlamaguncha hech qayerga ketmaysan. Ishlanglar uni. Nari turinglar! Jodu! Fein haq ekan. Shoshib ketyapsan. Sizniki. Fein'ni topmoqchiman. U otamni o'ldirdi. Hamdardlik bildiraman. Yo'ldan qochinglar.
Alaningni tushunib turibman. Richard, seni qasosdan oliyroq vazifang bor. Sizga gapingiz bir pul, otaxon. Men uni o'ldiraman. Yutqazsang-chi? U seni o'ldirsa-chi? Qilich yovuzlikka qarshi kurashuvchi kuch bag'ishlashini aytgandingiz. Ha, lekin erkinlik va adolatga xizmat qiladi. Qahr g'azabga emas. Yo'ldan qochinglar dedim. Shu jonivor. Jodugar qaytaligini ayt, yoqsa o'ldiraman. Senga yordam bermayman. Jodugar seni nima deb laqillatganini bilmayman, lekin o'zing o'ylab ko'r. Tanimagan odaming uchun qurbon bo'lishga tayyormisan? U otamni o'ldirgani yo'q. Sen o'ldirding. Şimdi yalvarıp sonra. Sonra. O da ikan kurtarıp sonra geldi. Kitap. Menki kitap alıp gitsen de. Yok. Richard! Kitap kana. Sen olup gitti. Yo'q. Men mag'lub bo'ldim. Hali umid bor. Sen kitobni yuragiga topshirish uchun chegaradan o'tish kerak. Uni to'xtatib qolish mumkin. Shu mobil biznes sizga
Umuman kerakli odam emasman. Ehtimol o'shanda ancha yil ilgari siz boshqa go'dakni qutqarib qolgandirsiz. Yo'q. Sen haqiqiy istoparsan. Seni oldinda büyük işler kutmoqda, Richard Cyber. O'zing ham shuni xohlasang albatta. Bu dunyoda ortga yo'l yo'q, faqat oldinga intilish kerak. Hamma narsamdan ayrildim. Hammasidan emas. Mana men borman. Kelin ham bor. Agar ralni to'xtata olsang, otang va kelinning opasi bekorga jon fido qilmagan bo'ladi. Menga ustozlik qiling. Yasinatra marasnat otrasana saratnasa. Richard Cypher. İstapar makamını kabul kılasam mı? Ha. Unda men birinchi sehrgar Zetikus Zul Zorander seni istopar deb e'lon qilaman. Nima bo'ldi? Nimadan bezovtasiz? Istopar. Tirik ekan. Mana daryo. Ben sharqqa ketdi. Chegara tomonga. Daryodan qanday qilib o'tamiz? Janub tomonda boshqa ko'prik bor edi, lekin sel oqizib ketgan. Men uni tiklaganman. O'sha yerdan o'tib olamiz. Keyin qaytib yana uni iziga tushamiz. Lekin o'rmonni nechalik yaxshi bilmaydi. Tez yura olmaydi, ayniqsa tunda. Ehtimol bu yerlarni bilmas, lekin u ancha oldinda. Chegaraga yetib borgan taqdirda ham o'tish chorasini topish kerak. Demak, u chorasini topishga aniq ishonadi. Nimani kutyapmiz unda? Balachingni tushir, Richard. Siz bilan olishmoqchi emasman, lekin majburman. Seni bolaligingdan beri bilaman. Senga kimning tarafidaman? Senga yordam bermoqchiman. Lekin avval menga nimalar bo'layotganini tushuntirib ber. Shuncha yil xizmatingdan mamnun bo'lib keldim, Freden. Hammadan ko'ra sodiqroqsan deb hisoblab, senga saxovat ko'rsatdim. Saxovatingizni cheki yo'q, Lord Rao. Lekin endi bilsam, buyrug'imni bajarmagan ekansan. Yo'q, to'liq bajarganman. Odamlarim Brennedondagi hamma yangi tug'ilganlarni qilichdan o'tkazishgan. Eng keraklisi tirik qolgan. Uning tirik qolishiga yo'l qo'ygansan. Siz yanglishyapsiz deb qo'rqaman. 23 yil tinch uxladim. Bashoratni o'zgartirganimga amin edim. Lekin bugun shunda u ayon bo'ldi. Uni qo'lida qilich ushlagan holda ko'rdim. Yanglishganim yo'q. Istopar maqomga tayinlanibdi. Men odamlarimni to'plab,
boshlagan ishimni oxiriga yetkazaman. Xo'sh, buni qanday uddalaysan? Istoflar bu yerdan 1000 chaqirim narida, chegaraning narigi tomonida. Qarigan chog'ingda shunday uzoq joyga bormoqchimisan? Chegaradan qanday o'tasan? Modomiki rohib o'tolgan ekan, biz ham chorasini topamiz. G'ayratingni qadrlayman do'stim, lekin bu safar yoshlarga yo'l beramiz. Nima desangiz shu, Milord. Qo'lingni ber. Ko'p yillik xizmating uchun minnatdorman. Daftarimni olib kel. Lord Ralning farmoni. Eng qudratli sehrgarlar to'plansin. Ular to'potar qurollar bilan ta'minlansin va chegara bo'ylab joylashtirilsin. Ular sehr yordamida chegara devoridan yo'l ochsin. Keyin askarlarimiz istoparni topishsin va o'ldirishsin. Demak sen Darkin Ralni o'ldirishing kerak, shundaymi? Aytishlaricha, bu mening hayotiy vazifam ekan. Lekin uni amalga oshirish uchun muqaddas shartlar kitobi kerak. Unda hukmronlik qilish sirlari yozilgan. Agar kitob Darkin Ralga yetib borsa, uni yengib bo'lmaydi. Shuning uchun Fein kitobni Darkin Ralga topshirmasidan uni topishimiz kerak. Bilaman, ahmoqona gapga o'xshaydi. Sendan o'rmonchi chiqmasligini bilardim. Bizga ishonmayapsizmi? Senni topishga yordam berasizmi? Qanday qilib yo'q deya olaman. Isming nima edi? Istoparmi? Lekin o'quvsiz va tajribasiz. Ketishimiz kerak. Yo'q, dam olishingiz kerak. Ovqat va toliqmagan otlar. Hali vaqtimiz bor. Tong otganda yo'lga tushamiz. Yo'q, bu naq 3 soat degani. Keling, xalq hoziroq borish kerak. Do'stingga quloq sol, Richard. Aql ishlatmasdan kelinga yordam berishga kirishganingdan keyin boshingga qancha tashvish orttirding. Birinchi saboq shunday: ba'zan shoshilmasang, ko'p ishga ulgurasan. Demani gapku. Sehrgardan boshqacha gap chiqmaydi. Ayniqsa u och bo'lsa. Och bo'lsam, ishga yaramayman. Unda omadingiz kelibdi. Butun har plan bo'yicha eng achchiq sho'rbani meni xotinim tayyorlaydi. Tarifga so'z yo'q. Yo'qam, bo'lsa xursandman. Qala, yarashdimi? Yelkalari biroz kengroq ekan. Kichraytirib beraman. Unga ip bilan igna bersangiz, hamma narsani tikib tashlaydi. Oyi, ular kelin kuyovmi? Qizim, sizlarni oila qurganmisizlar deb so'rayapti. Yo'q, biz shunchaki birga sayohat qilyapmiz. Bolalar. Ajoyib oilangiz bor ekan. Thank you so much. Mehmon do'stligingiz uchun rahmat. Ma'zur tilaysizlar. Yaxshimisan? Oilamni sog'inyapman. Ishimiz baroridan kelsa, hademay, ko'rishasizlar. Ota-onam vafot etgan. Endi opam ham yo'q. Yolg'iz o'zim qoldim. Kechir, bilmagan edim. Ayrilik dardi og'ir. Ziyadni topishingga shu narsa yordam berdimi? Chegaradan o'tishga ham yordam berdi. Nima bu? Nima emas? Kim? Sha, tungi matroq. U meni chegaradan olib o'tdi. Ziyadning yoniga boshlab bordi. Uning yaqinlari o'rta yerda yashaydi. U senga gapiryapti. Nima deyapti?
Minnatdorlik bildiryapti. Nima uchun? Meni deb kitob feyinni qo'liga tushdi. Lekin sen istopar maqomini qabul qilding. Qilishni ham. Shani aytishicha ilk bor. Uning xalqi erkin bo'lishiga umid bor. Ishonchroqlashga harakat qilaman. Nima bo'ldi? Tayyorlan! Otash! Osmonda xalasi olov ko'rindi. Keyin vahshiy mahluqlar paydo bo'lib, chorvaga qiron keltirdi. Iltimos, xavotirga tushmanglar. Qanday qilib xavotirga tushmaslik mumkin? Endi navbat o'g'limga kelsa-chi? Muammolar ko'paydi deb eshitdim. Lekin mollarning o'limi bu hali boshlanishi. Sizga nima kerak? Osmondagi olov, chorvaga qiron keltirayotgan mahluqlar, bularning bari bir narsadan dalolat qiladi. Mening hojam Dark-General chegarani buzishga harakat qilyapti. Qanday qilib buzadi? Uning lashkari juda ko'p. Barcha sehrgarlar unga xizmat qiladi. Axir necha asrdan beri bitimga amal qilinayotgandi-ku. Nimaga? Chunki unga mana bu narsa kerak. Kitob? Jodugar kitobni Lord Raldan o'g'irlagan. Kitobni qaytarish uchun xo'jayinim har narsaga tayyor. U chegaradan o'tgach, unga to'sqinlik qilgan har qanday odamni ayovsiz jazolaydi. Men u odamni ranjitganim yo'q. Nimaga menga bunday gaplarni aytyapsiz? Lord Ral, buyuk hukmdor. Unga sodiqlik qasamyodini qilgan odam yaxshi mukofotlanadi. Mendan nima istaysiz? Lord Ral chegarani buzishini kutib o'tirolmayman. Menga chegaradan o'tish yo'li kerak. Bu borada yordam berolmayman. Meni ta'qiblayotganlar bu kitob uchun meni o'ldirishadi. Ular juda kuchli. Ukamni aytyapsizmi? U ortiq ukangiz emas. U jodugar ta'siriga tushib qolgan. Jodugar esa otangizni o'ldirgan. Menga qo'riqchi kerak. Taqchilarni esa to'xtatish lozim. Dunyo o'zgaryapti, janob maslahatchi. Ertami kechmi Lord Rao bu hududni bo'ysundirib oladi. Xuddi o'rta yerda bo'ysundirgandek. Unda harani ham bo'ysundirgan. O'zingizga savol bering. Siz adolat tarafidanmisiz yo unga qarshimisiz? Xayolingga ham keltirma bolam. Nima? Unga qanday qarayotganingni ko'rib turibman-ku. Nimaga? Shunaqa qilyapsiz, hayronman? Qari bo'lganim uchun oshiq bo'lish nimaligini unutgan deb o'ylayapsanmi? Kim sizga meni oshiq dedi? Oshiq bo'lish, sevib qolish, yurakdan urish, nima deb atasang ataver, lekin u bilan birga bo'la olmaysan. Qiziq. Nega menga bu narsalarni aytyapsiz? Chunki sen feyinni topish haqida o'ylashing kerak. Fikru zikring faqat shu bilan band bo'lsin. Uning go'zalligi bilan emas. Istopar uchun ikkinchi dars. Xayolingni o'tmish va kelajakdan tozala. Faqat hozirgi vazifang haqida o'yla. Ketdik.
Kurallarını taşlap ortamızdan yürüyün. Aks halde cadıgarını öldürəmiz. Richard, yok. Bu nima qilganing, Mike? Aholimizni jodudan himoya qilyapman. Jodugarni ushlanglar! U jodugar emas. U kelgunga qadar tinch yashayotgandik. U o'z ukamni menga qarshi sehrlab qo'ydi. Otam o'ldirildi. U yurtimizga balo olib keldi. Iltimos, qurollaringizni tashlab menga quloq solinglar. Patrick, sen meni bolaligimdan taniysan-ku. Kecha o'g'lingga ko'prikdan o'tishga yordam berdim. Jodugarni deb chorvaga qiron keldi. O'ldiramiz uni. O'ldiramiz. O'ldiramiz. Yo'q. Nara turinglar. Tuzukmisan? Xartundagilar aqldan ozishdimi deyman? Odamlar vahimaga tushgan. Ular aybdor izlashyapti. Sehrgarning birinchi qoidasi: odamlar yolg'onga ishonishadi, chunki uning rost bo'lishini xohlashadi yoki haqiqatni bilishdan qo'rqishadi. Chase. O'z akam menga qarshi chiqdi. Odamlar sizni menga yaqinligingizni bilishadi. Uyga qayta qoling. Oilangiz haqida qayg'uring. Boring. Sizlarga keyin yetib olaman. Yaxshi. Cho'changlar. Nima bo'ldi? Sha. U kamon o'qni to'xtatish uchun bor nurni sarflab yubordi. Unga yordam berish kerak. Endi kech. U o'lyapti. Mangi u osudalik vodiysiga yetguningcha farishtalar hamrohing bo'lsin. U meni o'qdan himoya qilaman deb nobud bo'ldi. U siz uyingga qayta olmaysan. Men afsus. U istoparni himoya qilish uchun o'zini qurbon qildi. Biz ham shunday qilgan bo'lardik. Sha meni hatto tanimasdi. Sizlar ham tanimaysizlar. Lekin vaziyatning qanchalik muhimligini bilamiz. Unda Shaning fidokorligi behuda ketmasligi uchun harakat qilaman. Avvaliga Fayelni topishimiz kerak. U sehrsiz chegaradan o'tolmasligini biladi, lekin bizdan Shani tortib olishga harakat ham qilmadi. Bu nimadan dalolat beradi, Istofa? Demak, u boshqa chorasini topgan. Uyimda nima qilayotganingizni tushuntiring, yoxsa sizlarni o'ldiraman. Sen ichkarida kutyapti. Emma! Emma. Buni qo'y var. Qurolingni tashla. Yoqsa bo'yniga pichoq tortaman. Sizga nima kerak? Bu qurol Dixaradan keltirilgan.
o'tgan yili ommalashgan shaklda yasalgan ekan. Demak, uni yaqinda olib kelishgan. Chegara o'rnatilishidan avval emas. Sen chegaradan o'tish yo'lini bilasan. Savdogar ayoldan olganimni aytgandim-ku. Bu qurolni qayerdan olganini bilmayman. Nahot qizimga pichoq tirab turgan edi, seni aldi olsam. Uni qo'yib yubor. Men savdogar ayolni qanday topishini aytaman. Balki meni jodugarning tuzog'iga jo'natmoqchidirsan. Lorani qo'yib yuborsang, o'zim seni boshlab boraman. Yaxshisi Lorani o'zim bilan olib ketaman. Yo'q, unday qilma. Savdogar ayol qayerdaligini aytaman dedim-ku. Yaxshi. Agar gaplaring to'g'ri chiqsa, uni ortga qaytarib yuboraman. Aks holda senga kerakli savdogar ayolning ismi Ustixon xonim. Zeynning oti mi? Bug'uning izi ekan. Chegara janubga ham, shimolga ham cho'zilib ketgan. Ular qaysi tomonga ketdi ekan? Chegaraning qaysi qismidan o'tishini qayerdan bilamiz endi? Kecha ham shunday bo'lgan edi. Bu nima bo'ldi ekan? Darkin Ralning ishi. U chegaradan o'tmoqchi yoki butkul buzib tashlamoqchi. Ajoyib xushxabar. Xushxabar? Ral sabrsizlik qilyapti. Bu yaxshi. Demak, Payne hali kitobni yetkazmabdi. Uni to'xtatishga vaqt bor. Chegara necha asrdan beri turibdi. Ral qanday qilib uni buzish mumkin? Bilmayman. Lekin u nafaqat o'z sehrini ishga soladi. Unga ko'plab sehrgarlar ham xizmat qiladi. Hammamiz ham ezgulik tarafida emasmiz. Sehrdan tashqari uning nihoyatda ko'p askarlari bor. Men hali uni o'ldirishim kerakmi? Bir o'zimi? Nega bir o'zing bo'lar ekan? Biz kimmiz unda? Qolaversa sening qiliching bor. Ha. Butun qo'shinga qarshi bitta qilich. Bu oddiy qilich emas. Unda sendan avvalgi istoparlarning kuchi yashiringan. Odamlar istopar qaytganini bilishgach oyoqqa turib senga ergashishadi. Uchinchi dars. Istopar yolg'iz jang qilishi mumkin, lekin u doim ko'pchilikni kuchi bilan jang qiladi. Ikki kishi bir kishiga qarshimi? Bu adolatdan emas. Biz olishmoqchi emas, shunchaki sizni bosh maslahatchiga olib boramiz. Buning uchun sizlarga qancha pul to'lashdi? Qizimni o'g'irlagan odamga yordam berish buyurildimi? Axir bu adolatdan emas. Adolatdan emas deyapman sizlarga. Chegarada nima yangilik? To'p ochishda davom etyapmiz, milord. Chegara zaiflashayotgan ko'rinadi. Tayyorlan! Otaj! Richard! Men salomatman. Ralning urinishlari samara beryapti. Chegara zaiflashyapti. Richard! Eshitdingizmi? Kim u? Richard! Ularga quloq solma. Kim ular? Sharpalar. O'lganlarning ruhlari. Aytishlaricha, ular yer osti dunyosidan chegara ichiga kirishar ekan. Richard. Bunga nima kerak? Qayt yonimizga. Seni sog'indim. Ko'rgim kelyapti. Richard. Oyi. Men bu yerdaman. Ular haqiqiy emas, bolam. Bu yolg'on. Richard, yo'q, bunday qilma. Oyi, oyi, men bu yerdaman. To'xta. Ze. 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 How is he? U qalay? Nafas olishi zaiflashyapti. Uni tabibga olib borish kerak. Payne'ni topib kitobni olish kerak. Zedni ko'tarib yurib Payne'ga yetolmaymiz-ku. Unda Zedni qoldiramiz.
Uni tashlab ketish ham adolatdan emas. Uning gaplari esingdami? U sen uchun o'lishga ham tayyor. Men uchun yana qancha odam o'lishi kerak? Qancha? Gapir. Bilmayman. Balki ko'pdir. Lekin sen undan ham ko'p odamni qutqarib qolasan. Ro'l zulmidan xalos etasan. O'sha ovozlarga quloq solmasligim kerak edi. Chegaradan o'tayotganimda men onamning ovozini eshitgan edim. Uning yoniga juda ham borgim kelgandi. Lekin bormadim. Nima seni to'xtatib qoldi? Seni topishim kerakligini bilardim. Darken Ral o'lganlar bilan gaplashish qobiliyatiga ega. U balki shu yo'l bilan bizni yo'q qilmoqchi bo'lgandir. Vazifamizni bajarishimizga xalal bermoqchi. Hiylasiga uchmasligimiz kerak. Sen Zed bilan qolasan. Men esa Feyni topaman. Kitobni ham. Keyin seni olib ketaman. O'zingni yubormayman. Juda xavfli. Mening hayotim. O'zim hal qilaman. Chest, nima bo'ldi? Qizim Feyni qo'lida. U qizimni janubdagi ustaxon xonimligiga olib ketdi. Ketish kerak. U bilan birga bor. Zed bilan sizlarga yetib olaman. Tungi miltiroqlarni qayerda saqlaysan? Endi unaqa narsa yo'q. Yolg'on gapirma. Bosh maslahatchi qo'riqchisiga sotgan qurolingni ko'rdim. Uni tanimayman. Unda seni uning qizi bilan tanishtirib qo'yay. Uning issiq terisiga barmog'ini tekkizib ko'r. Birozdan keyin u jonsiz va sovuq bo'lib qoladi. Men so'ragan narsani bermasang, albatta. Bosh, nega jimsan? İltimos, uni aytganini qiling. O'tinaman sizdan. Oddiy tosh ku. Oddiy tosh emas. U tungi tosh. Uning kuchli sehri bor. Uni chegarani janubiga olib bor, u senga yo'l ko'rsatadi. Endi qizni tinch qo'y. Bu qiz men bilan boradi. Hech narsa qilmadimi? Tuzukmisan? Agar ertaklarga ishonganimda. Hozirgina ko'z oldimda Richard Cypher ajdarni o'ldirdi degan bo'lardim. Rahmat. Istopar uni hayotini asrab qoldi. U qalay? O'zgarish yo'q. Badani qizib ketibdi. Bu sharpalar zahrini ta'siri. Jeta olasizmi?
Vada bera olmayman, lekin qo'limdan kelganini qilaman. Uni sizligida qoldiramiz. Kitobni qo'lga kiritgach qaytib kelamiz. Ketishimiz kerak. Bu yerdan chegaragacha Fen 1 soatda yetib oladi. Unda tungi tosh bor. Chegaradan o'tib ketishi mumkin. Shoshilish kerak. Yo'q, Chase. Siz yetarlicha yordam berdingiz. Lorani uyga olib borib, oilangizga g'amxo'rlik qiling. Men yordamga muhtojsan, Rachel. Yonimda Kalin bor-ku. O'zini himoya qila olishini aytgan edi. To'g'rimi, Kalin? Yordamim kerak bo'lsa, xabar qilsang, tezda yetib kelaman. Uzoqqa borishingga to'g'ri kelsa-chi, men uchun uzoq degan tushuncha yo'q. Ketdik, Fenni topamiz. Janub tomonda to'pni o'qlab yorug' joyni nishonga olinglar. Ob bo'ladi. Ben. Kitobni qaytar. O'ldiringlar ularni. Men senga kitobni qaytar dedim. Hali ham aqling kirmabdi, bolakay. Yo'q, aksincha. Uddalading. Sen haqiqiy istopasan. Hazır bo'l. Açıldı. Kanı olga. Stopani topinglar. Öldüringlar uni. Onu.
Endi nima qilamiz? Jang qilamiz. Muqaddas sharfalar kitobi. Kitobni oldirib qo'yma. Yaqinlashma. Kitobni bersang, seni qiynamay o'ldiraman. Kitobda hukmdorlik sirlari yashiringan. Dark General uni qo'lga kiritsa, butun dunyoni o'ziga bo'ysundirib oladi. Yo'q! Kitobni olinglar! Ushlanglar ularni! Hayolingni o'tmish va kelajakdan tozala. Faqat hozirgi vazifang haqida o'yla. Istopar yolg'iz jang qilishi mumkin, lekin u doim ko'pchilikning kuchi bilan jang qiladi. Tinchlan qariya. Sen kimsan? Do'stlaring seni davolashimni so'ragan. Ular qayerda? Chegara oldida. Ketishim kerak. Kelin. Ikkinchi marta hayotimni asrab qolyapsan.
Zor tomoshaga kechikibman shekilli. Zed, tirikmisiz? Meni o'ldirish uchun sharpalar zahri yetarli emas. U kitobni yoqib yubordi. Majbur bo'ldim. Faqat shu yo'l bilan ulardan kitobni asrab qolish mumkin edi. Endi u qanday qilib vazifasini bajaradi? Vazifasini bajarishni boshlabdi. Tushunmadim. Yanglishmasam, bashoratda aytilishicha Istofar Dark generalni yengish uchun kitobdan foydalanadi deyilgan. U chindan ham kitobdan foydalandi, lekin biz o'ylagandek foydalanmadi. Muhimi, u kitob Ralni qo'liga tushishiga yo'l qo'ymadi. Istofar bo'lish bu qiyin paytda qaror qabul qilish demakdir. Bugun Richard muhim qarorlardan birini qabul qildi. Kitobda bitilgan sirlar nima bo'ladi? Ularni bilmay turib qanday qilib Ralni yengish mumkin? Tushunishimcha, Istofar yovuzlikka qarshi kurashishda ko'rsatmalarga muhtoj emas. Endi qayerga? Chegara ochiq. Istagan tomonga ketishimiz mumkin. Bir paytlar bir donishmand aytganidek, bu dunyoda ortga yo'l yo'q. Faqat olg'a yuramiz. Haqiqiy istoparga xos gap. Chegaradagi sehrgarlarimizdan biri xabar yubordi. Uning bo'linmasdan faqat u tirik qolibdi. Yolg'iz o'zimmi? Ha, milord. Ular chegaradan o'tishga muvaffaq bo'lishdi. Lekin istopar hammani o'ldiribdi. Kitobchi yo'q qilinibdi. Demak endi istopar bilan kuchlarimiz tenglashibdi. Milord, istoparga faqat sehrgar bilan o'sha ayol hamrohlik qilyapti. Sizning qo'l ostingizda 100 minglab askarlar va xodimlar amringizga muntazir bo'lib turishibdi. Unda barcha hududlarga e'lon qilinsin. Istoparni tutib ketirgan odam aql bovar qilmas darajada mukofotlanadi. Qayerga ketyapmiz o'zi? Ralni topishga albatta. Bu oson bo'lmaydi. U doim bir saroydan ikkinchisiga ko'chib o'tadi. Bir joyda muqim turmaydi. Hamma yerda uning ayg'oqchilari bor. Buning ustiga Ral jodu yordamida ko'rinishini o'zgartira oladi. Unda qanday qilib topamiz? Shoshilma, hamma ishning o'z mavridi bor. Ral yo'q joyda uning malaylari bo'ladi. Shuningdek, jodudan xalos qilish kerak bo'lgan mazlumlarni ham uchratish mumkin. Ishon, qiliching uchun ish topiladi. Men tayyorman. Bunga shubham yo'q.